Assalomu alaykum. Restoran kanalining aziz muxlislari. Bugun qat-qat bo'lib pishadigan qatlama tayyorlaymiz. $500 gram unga 1 choy qoshiq tuz solib aralashtiramiz va suv solib yumshoq xamir qilamiz. Xamirni ustini yopib 15 daqiqa tindirib qo'yamiz. Qo'limizni yog'lab, tingan xamirdan kichkina zuvolachalar bo'lib olamiz. Zuvolachalarning ustini yog'lab yopamiz va yana 15 daqiqa tindirib qo'yamiz. Endi stolni ustini yog'lab, xamirni qo'limiz bilan yoyamiz. Yupqa qilib yoygach, sariyog surib, ingichka qilib kesib chiqamiz. Kesilgan xamirning uchlarini to'plab o'rab olamiz. Endi o'ralgan xamirni qo'limiz bilan yoyib, qizigan tovaga solib, o'rta olovda ikki tarafini qizartirib pishiramiz.
Qatlamamiz tayyor. Qat-qat bo'lib, juda ajoyib bo'lib pishgan. Retsept yoqqan bo'lsa, like bosing va izoh qoldiring. Keyingi tariflarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.